Hozir men sizlarga bitta yana tiniq chiqqan ishlar bilan bittasini ko'rsataman. Ko'rishlariga bittalab e'tibor beringlar. Bes effekt qaranglar, qanaqa chiroyli yonyapti. Mana bu anorlar ichi shunaqa sochni pishganida mana to'kilib ketyapti-yu. Mashallah. Toza ipak adrasdan chopon. Xohlasa mazza keldi. Umid ham choponga bitta e'tibor beramiz. Hamma go'zalligi orqada qoldi. Endi oldiga o'tamiz. Ichlarini, akkuratligiga e'tibor beramiz. Mana ichidan shunaqa kofta qilib berdik mana. Etagidan ustidagi ranglar fokus olmay qoldi hozir. Ustidagi ranglariga moslab shunaqa svobodniy turadigan shim. Mana siniy joyiga shim qildik, qizil joyiga kofta qildik. Manjetlarini bitta ko'ringlar, qanaqa chiroyli. Chiroyli chiqqani, to'g'rimi?